Bugungi kunda yurtimizda olib borilayotgan islohotlar har sohada o'z isbotini ko'rsatib kelmoqda. Xususan umumiy o'rta ta'lim maktablarida ham yoshlarimizning dono va zehnli bo'lib kamol topishda yetarli darajada sharoit va malakali o'qituvchilarga muhtoj sezamiz. Surxondaryo viloyatidagi maktablar hamda ularning filiallaridagi sharoitlar bilan yaqindan tanishish maqsadida viloyat xalq ta'limi boshqarmasi boshlig'i boshchiligidagi ishchi guruh Denov tumani hokimligi bilan hamkorlikda tekshiruv ishlari olib borishdi. Bugungi kunda birgina Denov tumanining o'zida jami 103 ta umumiy o'rta ta'lim maktablari mavjud bo'lib, ularda 74496 nafar yoshlar ta'lim tarbiya oladi. Filiallar soni esa 69 tani tashkil etib, ularda 5680 nafar o'quvchilar ta'lim oladi. Albatta, bu sonlar kam emas, ammo barcha filiallarning talab darajasida emasligi, ulardagi sharoitlarning yomonligi kishining dilini oz bo'lsa-da xira qilishi shubhasiz. Filiallarni birma-bir ko'zdan kechirar ekansiz, bir qancha talabga javob bermaydigan maktab binolariga ham duch keldik. Bunday achinarli holatga kelib qolgan maktab filiallari Denov tuman hokimi hamda bir qancha mas'ul rahbarlar topshirig'i bilan qayta ta'mirlanadigan bo'lsa, yana shunga o'xshash abgor holatdagi ko'pgina filiallar yopilishi ham ta'kidlandi. Mana bugun bizlar Denov tumanidagi ta'lim muassasalarining filiallarini o'rganib chiqyapmiz. Ishchi guruh shu tuman hokimi Abdumalik Abduqodirovich rahbarligida shu ko'rib chiqqanimizda, masalan, Denov tumanidagi 4-chi maktabning 4 ta filiali bor. Demak, mana shu hozir turgan joyimiz bu Lochin mahallasidagi 2-chi sektordagi 2-chi filial. Mana shu filial 2019 yilda qurilgan, 96 o'rinli qilib 5 ta sinfxonadan iborat. Mana shunday filiallar borki, ularga ozgina mablag' qo'shish hisobiga, ya'ni qo'shimcha bino qurish hisobiga 3 xonali qilib ularni yakunlash mumkin. Xulosa o'rnida ta'kidlash joizki, bunday tekshiruvlar va o'rganishlar o'z natijasini beradi albatta. Zamonaviy shart-sharoitlarga ega bo'lgan maktablarda tarbiyalanayotgan yoshlar esa kelajakda yurtimiz koriga yaraydigan yetuk kadrlar bo'lib kamol topishiga shubha yo'q.